Qalam, muloqot, hamkorlik va ma'rifat maskani. Siz Qalam mahallasiga keldingizmi? Agar hali kelmagan bo'lsangiz, sizga ham bu mahallaga ko'chib o'tishingizni tavsiya qilamiz. Chunki bu mahallada biz ulkan narsalarni o'rgandik. Qalam bu muloqot qilishni o'rgatadi va musulmon birodarlar bilan hamkorlik va ma'rifat ulashishni o'rgatadi. Siz o'z mahallangizni Qalamda quring. Qalam dasturi ijodkorlariga minnatdorchilik bildiraman. Qalam uchun maxsus Qori Yusuf, O'zbekiston, Namangan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qalam, muloqot, hamkorlik va ma'rifat maskani. Siz Qalam mahallasiga keldingizmi? Agar hali kelmagan bo'lsangiz, sizga ham bu mahallaga ko'chib o'tishingizni tavsiya qilamiz. Chunki bu mahallada biz ulkan narsalarni o'rgandik. Qalam bu muloqot qilishni o'rgatadi va musulmon birodarlar bilan hamkorlik va ma'rifat ulashishni o'rgatadi. Siz o'z mahallangizni Qalamda quring. Qalam dasturi ijodkorlariga minnatdorchilik bildiraman. Qalam uchun maxsus Qori Yusuf, O'zbekiston, Namangan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qalam, muloqot, hamkorlik va ma'rifat maskani. Siz Qalam mahallasiga keldingizmi? Agar hali kelmagan bo'lsangiz, sizga ham bu mahallaga ko'chib o'tishingizni tavsiya qilamiz. Chunki bu mahallada biz ulkan narsalarni o'rgandik. Qalam bu